Hayvonot hayrati. Fikrlaring ba'zan teran, ba'zan o'ta sayozdir. Ba'zan o'ta qaynoq, ba'zan bamisoli ayozdir. Ajdodlarim maymunlar deb aljirab ham qo'ygansan. Uzoq yur xom xayollardan, nahot jondan to'ygansan. Lekin ba'zi qiliqlaring maymunlardan qolishmas. Havas qilma ular seni qatoriga olishmas. Hatto qushlar ko'rsa zumda qochar u yon bu yonga, o'qday uchib quyon bo'lar uchrab qolsang quyonga. Bexos borsang suv bo'yiga, yer tomog'ing taqillab, ko'rgan baqa birdan o'zin suvga otar vaqillab. Zoting borki qimirlagan jonning dilin siyohlar, tegmasin deb tovonlaring titrab turar giyohlar. Qo'lda bolta kirmasin deb senday zo'ravon botir, o'rmondagi har bir daraxt doim olar xavotir. Bor yovvoyi hayvon zumda urib qochar joyidan, chora qilar qutulishga sendayni yovvoyidan. Faqat qochmas sendan nari yaqinlashgan onlaring, sen bo'ynidan bog'lab qo'ygan ba'zi uy hayvonlaring. Balki ular ham o'ylarlar bekor qolsa gohida, yasharmidi erkin arqon bo'lmasa gar shohida. Ular zormas qo'ldan bergan bir tutam ko'k o'tinga, ichlarida aytar balki joylab qo'y o't bo'tinga. O'z jismidan ming bor baland sakrar burgaga qarang, senchi bo'ying barobarga sakraysan arang arang. Bas har qancha sakrasang ham ko'z tikib bir burdaga, bul xususda yetolmassan shunday ojiz burgaga. Yoki quzg'un baland ko'kdan tikilib tirik jonga, ko'rib ko'kdan tikka tashlar sen ko'rmagan sichqonga. Sen sezmagan bir narsani, sen ko'rmagan bir ishni, qorong'uda ko'rib xo'roz boshlagay qichqirishni. Yoki otlar sen sezmagan bor sharpani qilar his, qara bunday xislatlarning qanchasi senda tanqis. Atrofingda biron xatar yaqinlashib kelsa gar, senga sodiq sanalganlar ot va it bergay xabar. Oting hurkib kishnab aytar sezsa biron sharpani, senchi undan qizg'anasan ba'zan oddiy arpani. Itsiz cho'pon qo'ralari yaylov qolar huvillab, it bo'lmasa kim bo'ridan ogoh etar uvillab. Itlar sen zo'r sezmaydigan xavfni sezib turadi. Ba'zi noxush xatarlardan ogoh qilib huradi. Ba'zi jonivor hasharotlar xavfni sezib oldindan qavmi qator qator bo'lib qochishar chiqib indan. Bu ajoyib alomatni senchi ilmassan ko'zga, ular senga aytishlikni ravo ko'rmaslar o'zga. Chunki hatto hasharotlar sendayin zo'rdan bezor, bul bezorlik sabablari qilmishingda qoplab bor. Faqat o'zi qochar xavfdan, senchi battar bo'l deydi. Bizni qirding, endi o'zing bir qirilib o'l deydi. Asalari dala kezib senga bo'lsin deb kirim, zarraday bir bola uchun uchar minglab chaqirim. Fil gavdangni oldida u misoli bir pistaday, tinglab bunday misollarni albat kulging qistagay. Zotingdagi ba'zilaring yurib qolsa piyoda, 3-4 qadam qo'ydi tamom yurolmaslar ziyoda. Halol mehnat ahillikni yo o'rgan chumolidan, turtsang hamki ajralmagay halol topgan molidan. Gar sinchiklab nazar solsang har lahzalik holiga, harakatin ko'rib dersan buyursin haloliga. Ibrat olgin undan rizqni topishni, puxtalikni, bir-biringga oqibatni, hatto salom alikni. Bir-biriga duch kelsalar o'tmagaylar salomsiz, faqat bizning nazdimizda tovushlarsiz, kalomsiz. Ey voh, qani endi senda bo'lsa shunday ittifoq, senda zabon aql boru ishingchi nizo nifoq. Bekor qolib ba'zan uning inini ham buzasan, uni tinch qo'y o'zing qachon tinchlik reja tuzasan. Qancha qancha jonivorlar qirildi jon qastidan, ko'plarining nomi o'chdi och nafsingning dastidan. Fursat o'tmay bog'la nafsing, shukr qilgil boringga, ne tanlashing berilmishdir sening ixtiyoringga. Oving zavqi uchun qirsang, hatto nahang kitlarni zavq olay deb urushtirsang, qo'chqor, xo'roz, itlarni jonivor turin tanlamassan, chiqsa bo'ldi foydasi. Uyat axir o'yin bo'lsa, suvaraklar poygasi. Uyat urush o'yin qilib davralar qurishlaring, yo kammidir ichingdagi o'zaro urushlaring. O'yin atab ikki inson urushsa yuz qontalash, kim uchundir zo'r tomosha, o'rtadachi jon talash. Bu betayin urushlaring turi tokay ortadur. Insonsan-ku, nega qoning vahshiylikka tortadur. Yetar axir tomosha deb sof dillarni tig'lashing, zavq o'rniga o'rinlidir bu holatga yig'lashing. Hayvon zoti hayvonliging aytar bir biroviga, o'lgan yaxshi kirishgandan inson inson oviga. Qachon bo'lar axir o'zni yovuzlikdan tiyishlar, bechoralar holini tang qilib rizqin qiyishlar. Har ne qilsa olsa bersa, haq hamisha haq erur. Hali cho'zib imtihonni insofga ilhaq erur. Zo'rman dema unutmagil, kimdir bordir sendan zo'r. Ulkimning kim ekanligin birdam to'xtab o'ylab ko'r. Zo'rman dema zo'r oldida bandasan, oddiy qulsan. Yer atalmish bu maydonda oddiy bir qorovulsan. Parvarishu himoyasi bordir sening zimmangda. Sinalgaydir bul vazifang hayot atalmish jangda. Ha, bu hayot deganlari tiriklik uchun kurashdir. Sabrliga baxt mukofot, besabrga nurashdir. Ha, yot derlar bir vaqt kelib, yotdek bo'lib yotmoq bor. Hayot qadrini bilmaslarga azoblarga botmoq bor. Yaratganning o'zi senga ibtidoda demishdir. Qimirlagan har bir jonivor sening uchun yemishdir. Faqat senga man qilindi joni bilan yeyishni, ya'ni joni tirik holda qoni bilan yeyishni. Lekin yesa bo'lar devon, har yemish qilmasin rom. Ba'zi noma'qul narsalar qilinmish butkul harom. Lek bir-biring yeyishingni haq ko'zda tutmagandi, bir-biringga hamla hujum haq sendan kutmagandi. To'g'ri, axir sen ham yerida qimirlagan bir jonsan. Bul degani jonivor emas, ongli maxluq insonsan. Nega axir bir-biringni qon joningga tashnalik? Qani Alloh talab qilgan sadoqatga oshnalik? Kim begunoh bir insonning qonini to'kkan uchun qat'iy nazar kim bo'lsin ul Alloh talab qilar xun. Kimda bo'lsa bir insonning qoniga bir tashnalik, ul kim shaytoni la'inga qilar undan oshnalik. Qonga tashnalikka bo'ldi, boshqa bir so'z demasman. Insoniylik shu bo'lsa gar, kechir inson emasman. Ajib holat davom etar uzoq o'tgan damlardan. Ajab qo'riqlasa odam odamni odamlardan. Qadim damdan qanchalarni doim yurishda o'rab, qo'rqishib har qadamida turdilar soqchi so'rab. Qornini yorib ketmasdi-ku to'ng'iz kelib to'qaydan, yo bo'rilar yeb ketmasdi kelishib allaqaydan. O'z zotini o'z zotidan hayvon qilmas himoya. O'z zotingdan o'zing qo'rqsang bu endi qanday g'oya? E'tibor seni qo'riqlashga kunduz hamda tunlarda, balki u ham ba'zan o'ylar odamlar majnunlarda. Kunduz talab bir-birini hamma yoqni loylatib, tunda o'zi qotib yotar biz itlarga poylatib. O'zi to'yib ovqat yeydi, tindirmaydi iyakni, bizlargacha ravo ko'rar bor yo'g'i bir suyakni. Boz ustiga ba'zan urib itsan deb quturishar. O'zlaricha kezi kelsa bizdan battar urushar. Kim bularning qilar ishin sababin surishtirar. O'z urushi yetmaganday bizni ham urushtirar. Ba'zan bizga quturishni o'rgatar haddan osha. Urushtirib bir-birimiz o'zi qilar tomosha. Bir-birimiz o'ldirsak ham bizlar bilan ishi yo'q. Uyat axir bu ishlaring deydigan bir kishi yo'q. Bir-biriga qarab itsan deyishin yo'qotsaydi. Charchadim, qorin ochdi, ah tezroq tong otsaydi. Uzr, xayol sal chalg'idi, biroz oshirdim lofni. Itdan battar bo'lma senga, Alloh bersin insofni. Dema aslo odamlarga itning ne keragi bor, senda mumkin bo'lmasligi, lek itning yuragi bor. Haddan ortiq gap gapirsam sen ranjima lafzimga, bu tanbehlar qaratilgan avvalo o'z nafsimga. Hech bir jonivor o'z-o'zidan senga hujum qilmaydir. Unda faqat nafs bordir, o'zga g'amni bilmaydir. Hech bir hayvon senga qarshi qondoshlarin jamlamas. Qo'rqadigan narsang tayin, bu hayvoniy hamlamas. Sen qo'rqqan zot senga aytsam, o'zingdan, o'z aslingdan. Qo'rqqan o'zing qo'rqituvchi, o'z zotingdan, naslingdan. Qo'rquv solgan ul qondoshing har na qilishga shaydir. Sabab shulkim saflaringda nohaqlik bor qandaydir. Tinch yashashing tayin tortib, olmasang birov haqin, yoqmasa ham senga so'zim, haqiqatga bu yaqin. Bu mavzuning xulosasi, kelmasin senga malol. Asos xotirjam hayotga halol topishdir halol. Halol luqma har lahzada huzur bag'ishlar jonga. Halollikning xislati bu, bog'liq erur iymonga. Maqsadim shu, men to'xtalib har sohaga, har ishga undagayman har insonni o'zligiga qaytishga.